Statistik ma'lumotlarga ko'ra, 2-3 yil avval har 3-chi yo'l transport hodisasida piyoda aybdor yoki jabrlangan bo'lsa, bugungi kunda har 2 ta yo'l transport hodisasidan bittasida piyoda yo ishtirok etyapti yo aybdor bo'lmoqda. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi taqdim etgan ma'lumotlarga binoan 2020 yilda piyodalarning aybi bilan sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari soni ortgan. Sodir etilgan yo'l transport hodisalarining 339-tasi, ya'ni 43% piyodalarni urib yuborish, 99%tasi velosipedchini urib yuborish, 64%tasi esa piyodalar tomonidan qoidabuzarliklar sodir etilishi, 14%tasi piyodalar o'tish joyida piyodani o'tkazib yubormaslik kabi qoidabuzarliklar sodir etilgan. Nima sababdan piyodalar o'tish yo'lagida naushnikdan foydalanib kelyapsiz? Shunday olib o'tsangiz bo'ladi-ku, to'g'rimi? O'zingizda xavfsizligingiz, sizni chalg'itadi bu, xayolingizni oladi. Yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Quloqingizda quloqchin turibdi-da. To'g'rimi? Mumkin emas. Fuqaro piyodalar o'tish yo'lagidan o'tayotgan vaqtida velosiped bilan bo'lsa, velosipedni yetaklab, quloqda quloqchin bo'lsa, quloqchinlarni olib, telefonda bo'lsa, telefonni olib, undan so'ng harakatlanish kerak-da. Bu birinchi o'rinda o'zingizni xavfsizligingiz, hurmatli fuqaro. Har bir inson uydan chiqadimi, ishxonadan yoki o'quv muassasasidan chiqadimi, yo'l harakati ishtirokchisiga aylanadi. Yo'l qoidasi umr foydasi deb ko'p va xub qaytaramiz. Buning negizida inson manfaati yotadi. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi targ'ibot qilishiga ko'proq e'tibor qaratmoqda. Xo'sh, bu jarayonda yo'lovchilar ham qoidalarga amal qilishyaptimi? Viloyat ichki ishlar boshqarmasi va yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi hamkorligida Samarqand shahar ko'chalarida bo'lib tasvirga olish ishlarini olib bordik. Mana buni quloqingizni olibsiz, quloqchinni. Buni sizdan ham olib o'tsangiz bo'ladimi? Ham iltimos, ham talab. Sizni xavfsizligingizni o'ylagan holda, yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda piyodalar o'tish yo'lagidan naushnik, quloqchinlardan foydalanmang. Sizga ogohlantirish. Inson oddiy bir xatti-harakat bilan yo'l harakatining boshqa ishtirokchilari uchun xavfli oqibatlar keltirilishiga sababchi bo'lishi mumkin. Piyoda chorrahani yoki yo'lning belgilangan qatnov qismini kesib o'tayotganda quloqchindan, telefondan, ya'ni inson diqqatini o'ziga jalb etuvchi ishlar bilan shug'ullanmaslik talab qilingan. Ta'assufki, bu talabga e'tibor qaratmaydigan fuqarolarimiz ham talaygina. Quloqchinni olib o'tsangiz bo'ladimi? Yo'q, bu yangramayapti. Ha, yangrash kerakmi? Endi prosta qolib ketdi-da, uy bankga kirib chiqmaysizmi? Ha, sizni xavfsizligingizni o'ylagan holda aytayapti, opajon. Mana bu nima bunday turibdi? Quloqingizdan olib, xavfsizligingizni ta'minlagan holda o'ting. Inspektor bu piyodani ogohlantirib, yo'lning belgilanmagan joyidan kesib o'tmang deyishiga qaramay, piyoda o'z hayotini xavfga qo'yib, bee'tiborlik bilan yo'lni kesib o'tganini qanday baholash mumkin? Mirzo Ulug'bek ko'chasida ko'pgina savdo do'konlari mavjud bo'lib, haydovchilar ko'chada to'xtab turish taqiqlanadi. Belgisiga amal qilmay, avtomashinalarini qo'yib, do'konga kirib ketishlari kabi holatlar deyarli har kuni uchraydi. Mana bugun ham bu yer avtomashinalar bilan to'lib ketgan. Nima sababdan yo'l harakati qoidalariga amal qilmay, 327 yo'l belgisiga amal qilmasa transport vositasini qo'yib ichiga o'tirasiz? Hozir menga ayam kirib ketdilar. Mumkin emas-ku, hurmatli haydovchi. Sizga nisbatan elektron tarzda planshet orqali transport vositasi fotolavhasi olinib, ma'muriy tartibda bayonnoma rasmiylashtiriladi. Mana bu avtomashina haydovchisi esa piyodalar o'tishiga xalaqit berishi bilan bir qatorda avariya holatini keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan holda avtomashina qo'yganini qanday tushunish kerak? Yo'l belgilanmagan joydan kesib o'tish natijasida har xil yo'l transport hodisalari yuzaga kelyapti. Shu sababli hurmatli haydovchi va yo'lovchilardan shuni so'rab qolamizki, yo'l harakati qoidalariga amal qilsa, mana shunaqa yo'l transport hodisalari sodir bo'lmaydi. Ushbu reyd tadbirlarini o'tkazishdan asosiy maqsad yo'llarda yo'l harakat xavfsizligini ta'minlashdan iborat. Ayni paytda piyodalarning belgilanmagan joydan o'tishi ularning manziliga tezroq yetib borishiga zamin yaratar. Biroq bir necha soniyalarning qizg'onilishi xavfli va qayg'uli oqibatlarni keltirib chiqarishi ham mumkinligini unutmasligimiz zarur. Xulosa esa o'zingizdan.